assalomu alaykum hammaga sizlarni kanalimni qaytib ko'rib turganimdan juda ham xursandman bugun ıı, man, Yeni, biz sizlar bilan siz ishlatadigan va sizga zarar beradigan sizni ham jismoniy ham ruhiy holatingizga zarar beradigan so'zlar haqida gaplashamiz kanalimda fojialashtirish haqida video bor va mana shu yerda men tushuntirib berganman ya'ni fojialashtirish nihoyatda qanchalik darajada bizni ham jismoniy ruhiy holatimizga jiddiy zarar berishi mumkinligi haqida tushuntirib o'tganman bu video qaysidir ma'noda bir shui bir boshqa qismi bo'ladi va bu yerda biz ishlatadigan so'zlarimizga ahamiyat beramiz e'tibor qiling diqqat qiling siz kundalik ishlatayotgan gaplaringizda or, gaplaringiz orasida so'zlaringizda o'zizga nisbatan bir holatlarni hayotda tahlil qilayotganlingizda atrofdagi holatlarni tahlil qilayotganligingizda siz hamma hech kim har doim hech qachon doimo faqat yaxshi faqat yomon umuman butunlay faqat meni faqat men bilan kabi so'zlarni siz ishlatasizmi agardaki mana shu so'zlarni siz ishlatadigan bo'ladigan bo'lsangiz nihoyatda katta ehtimol bilan siz o'zingizni o'ziniz ujiz, holatingizni vaziyatingizni yomonlashtirayotgan og'irlashtirayotgan va o'zizga o'ziz zarar berayotgan bo'lasiz ilmda o'sha нтивный искажение degan tushuncha bor ya'ni inson fikrlashdagi xato qilishi fikrlashini tumanlashishiga nisbatan biz o'sha qaysidir ma'noda нитивный искажение deb aytamiz bu nima degani deydigan bo'lsak bazi bir xil holatlarda holatlardaqilmoqchi bo'lgan ishingiz o'xshamadi o'shanda nima deysiz har doim mani qilgan ishim o'xshamaydi faqat manga mana shunaqangi yomon insonlar uchraydi hech kim mani yaxshi ko'rmaydi hech qachon insonlar manga yordam berishni xohlashmaydi hamma insonlar manga qanaqadir yomonlik qilishga harakat qilishadi kanbi so'zlarni gaplarni biza o'zimiz anglagan yo anglamagan holatda ishlatamiz gapiramiz va bu boyagi aytganimdek bizani o'zimizni his qilishimizga va buni natijasi bizani tanamizdagi bo'ladigan turli xil turdagi o'zgarishlarga sababchi bo'ladi misol uchun hozir mana men aytaman siz ham shu gapni o'zingiz o'zigizga gapirib shu gapni his qilishga harakat qilib ko'ring misol uchun hamma meni yomon ko'radi degan gapni o'zizga o'zingiz aytib mana shu narsani his qilishga harakat qilib ko'ring shunda siz nimani his qilasiz shunda juda katta ehtimol bilan siz qo'rquvni ilojsizlikni imkonsizlikni ishonchsizlikni his qilishni boshlaysiz endi keling xuddi shu gapni hozir biz siz bilan almashtirib ko'ramiz ba'zi bir xil insonlar meni yomon ko'rishadi his qilib ko'ring ya'ni endi solishtirib ko'ring boyagi hamma odamlar mani yomon ko'radi bilan ba'zi bir xil insonlar mani yomon ko'radi bu nima degani biz o'zimizga ongsiz ravishda nimani ko'rsatamiz ha bu bir qancha guruhdagi insonlar hamma emas dunyoda yetti milliard inson mani yomon ko'radi emas mana bir qancha qanchadir nechadadir inson mani yoqtirmaydi yomon ko'radi o'zingizni his qilishingiz o'zgaradi xuddi shunaqa narsa har doim man bilan faqat omadsizlik sodir bo'ladi his qilib ko'ring har doim man bilan faqat omadsizlik sodir bo'ladi qachonki bir ishni qilsam har doim bu narsa omadsizlik bilan tugaydi degan o'ylov fikr endi xuddi shu narsani almashtiramiz ba'zi bir xil holatlarda man qilgan ishlarim o'xshamaydi ba'zi bir xil holatlarda man muvaffaqiyatsizlikka uchrayman almashtiradigan bo'lsak nimaga nima bo'lyapti boyagidek ilojsizlik qo'rquv alam agressiya mana mana bu ikkinchi gapni gapirayotganligingizda ancha kam bo'ladi ya'ni siz mana shu gaplarni ya'ni leksikoningizni o'zgartirish orqali o'zizga o'ziz gapirayotgan gaplarni boyagidek o'zgartirish orqali siz ruhiy emotsional holatingizni ham o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi va har doim esimizda turishi kerakki qachonki biz yuqorida aytganidek hamma hech kim doimo faqat yaxshi faqat yomon umuman butunlay kabi mana shunaqangi umumlashtiruvchi so'zlarni biz qanchalik ko'p ishlatadigan bo'lsak mana shu joyda biz shunchalik katta xato qilyapmiz xatoga yo'l qo'yamiz degan narsani xato qilishimizni ehtimoli shunchalik darajada ko'payadi kuchayadi hozir hamma yomon bo'lib ketgan yo'q hozir hamma yomon bo'lib ketdi ahamiyat bering mana shu hamma yomon bo'lib ketgan degan xulosani siz nimaga asoslanib qilyapsiz misol uchun uchui hamma meni yomon ko'radi hop qani qayerda isbot sani hamma yomon ko'rishiga qayeda san so'rovnoma o'tkazdng hammni yomon ko'rishiga san yetti milliard o'ttiz sakkiz million aholi bilan gaplashib ko'rdingmi hamma sani yomon ko'rishini degan narsani aytamanda hamma odamlar hozir yomon bo'lib ketgan qani qatrda isbot hamma yomon bo'lib ketganligiga siz ya'ni bitta narsani o'qidingiz bir narsani ko'rdingiz degani bitta odam haqida eshitdingiz degani yoki misol uchun bir inson sizga yomonlik qildi bir misol uchun erkak yoki bir erkak sizga xiyonat qildi bir ayol sizga xiyonat qildi degani bu har bitta hamma erkak yoki har bitta ayol shunaqa qildi degani emas ya'ni qachonki siz boyagidek shu so'zlarni ishlatyapsiz işte, va bunga qo'shimcha tarzda bitta holatdan yoki ikkita holatdan butun hammaga xulosa qilayotgan bo'ladigan bo'lsangiz siz nihoyatda katta fikrlashingizda xato qilyapsiz va bu xato sizni uh, xat uh, urn uh, har taraflama keyingi xatolarni tug'dirishingizga keyingi xatti harakatingizda keyingi xatolarni qilishingizga olib keladigan holat hisoblanadi shu sababli yuqoridagi aytayotgan so'zlaringizni almashtirishga o'rniga o'rin olishga tavsiya qilaman hamma emas ba'zi insonlar bir qancha insonlar bir nechta insonlar har doim emas ba'zida kerak bo'ladigan bo'lsa ayni damda mani qilayotgan ishim hozir o'xshamayapti shu paytda o'xshamayapti hech qachon emas hozir ayni damda boya aytganimdek bu yaxshi odam bu yaxshi odam ekan yoki bu yomon odam ekan emas aynan qanaqa odam yana qaytaraman yaxshi va yomon tushuncha bu nihoyatda abstrakt tushuncha hisoblanadi ya'ni yaxshi va yomon yaxshi degani aynan qanaqa degani yomon degani aynan qanaqa degani shu narsani aniqlashtirishga o'rganishimiz kerak bo'ladi va mana shu narsani buni bittada qilib bo'lmaydi mana shu gapirayotgan gapingizda o'zingizga mundoq ahamiyat berishga va qanaqa mana ana shu gapirayotgan gapingizdagi so'zlaringizni orasi so'zlaringizni to'g'irlashga o'zgartirishga harakat qilishimiz orqali biz o'zimiz haqimizdagi tasavvurimizni atrofdagi insonlar haqidagi tasavvurimizni o'zgartiramiz va holatga vaziyatga qiladigan reaksiyamiz ham bizani emotsional ham jismoniy va xulq atvor darajasidagi qiladigan reaksiyamiz ham nihoyatda o'zgarishini ko'rishingiz mumkin bo'ladi video sizlarga yoqdi va foydali bo'ldi degan umiddaman albatta kanalga obuna bo'linglar o'zinlarni fikr mulohazalaringlarni yozib qoldiringlar sizlarni hammanglarni o'zimni shaxsiy individual konsultatsiyamda kutib qolaman buterda hamda pastda ma'lumotlar yozilgan bo'ladi qolaversa telegram hamda instagram akkauntlarimga kanallarimga obuna bo'lishilarni chaqirib qolaman sog' bo'linglar salomat bo'linglar